Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sotuvda tayyor pritseplarimiz ham bor. Bu faqat mol uchun. Borti 50 sm bo'ladi buni borti. Shotkasi 60 sm, poldan 1.10. Yog'och qalin, yog'ochlarda qo'yilgan. Devorlari ham qalin, krelasi ham juda baquvvat, odam ko'taradigan. Buning narxini 10 million 300 qilib beramiz. Farkopkalari ichida, shu spravkasi ichida, taglari 76lik буровой turba. 2 metrga 1.30imiz mana bu yerda. Bort 40 sm, reshotkasi 70 sm, poldan 1.10. Ko'k цвет da mana yangi balonlar bilan turibdi. Bemalol ko'rishingiz, усиленный qilib yasalgan. Devorlari qalin listlarda, ramalari швеллер, taglari 76lik буровой turba mana. 76lik буровой. Narxi 8 million 300 qilib beramiz. Mana bu yerda 2 metrga 1.30 bu. 250 ga 1.50. Bortlari qalin. Bortlari 40 sm bo'ladi. Ramalari швеллер, hammasini ramalari швеллер bo'ladi. Taglari 76lik буровой turba bo'ladi. Borti 40 sm, reshotkasi 70 sm, poldan 1.10. Yangi balonlar bilan turibdi mana, yap yangi balonlar bilan turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin. Taglari 76lik буровой turba. Mana. Orqa qismi. Mana bu yerda 2.30 ga 1.30larimiz ham bor. Ishlash jarayoni bu. Ko'rishlaringiz mumkin. Bortlari отцинковый, bort 40 sm bo'ladi. Reshotkasi 70 bo'ladi. Poldan 1.10 mana. Ko'rishlaringiz mumkin. 2.30 ga 1.30 bu. Buning narxini 8 million 700 ga beramiz. Mana bu yerda 2 metrga 1.30imiz bor. 8 million 300 ga beramiz. Zakaz asosida ham ishlab beramiz. 250 ga 150, 240 ga 140 ketaveradi zakaz asosida. 240 ga 140larimiz 9,5 million ketyapti. 9 million 300 kelaverasiz. Kimga shunday sifatli baquvvat pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasiz. Adresimiz Xorazm viloyati Xazarasp tumani Alaqaliko'l mahallasida. Xorazm viloyati Xazarasp tumani Alaqaliko'l mahallasida. Zakaz qilaverasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.